anlatılayotgan sunnatlar. 36. sunnat. Uyqudan turganda burunni qoqish. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Sizlardan birortangiz uyqudan tursa, burnini 3 marta qoqib tashlasin. Zero shayton uning dimog'ida tunagan bo'ladi, dedilar. İmam Buxoriy, İmam Muslim rivoyati. Doktor Mustafa Shahota aytadi: Burun bo'shlig'ida mikroblarning bir necha turlari paydo bo'ladi va rivojlanadi. Har kuni tahoratda burun bo'shlig'ining yuvilishi, uning yallig'lanishi va mikroblarning ko'payishini ketkizadi. Qarang, bu juda ham oson, ammo savobi ulkan, gunohlarni ketkizuvchi, jannatga yetkizuvchi bo'lgan amaldir. Lekin dangasaligimiz, beparvoligimiz oqibatida bunga e'tibor bermaymiz, amal qilmaymiz. Ko'pchiligimiz hatto bilmaymiz ham. Avval bilmasak, endi bilib oldik. Endi bilganimizga amal qilaylik va boshqalarga ham yetkazaylik. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlarini yoyilishiga xizmat qilish u zotga bo'lgan muhabbat va ehtiromning yuksak namunasi hisoblanadi. U zot sallallohu alayhi va sallam sunnatlarini aniqlik bilan yetkizganlarning haqqiga mening gapimni eshitib, yodlab, singdirib, so'ngra yetkizgan odamni Alloh ne'matlantirsin deb duo qilganlar. Imom Termiziy rivoyati. Alloh taolo barchamizga har bir ishda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilishimizga tavfiq ato etsin. Amin. Allohumma solli va sallim ala Muhammad.